Hammaga xayrli kech qizlarjonlar. Yarim kechasi mana shunaqa paytda efirga chiqishga, ya'ni storiyaga chiqishga majbur bo'lib qoldim. To'g'risi, hozir menga bitta video reels tashlashdi menga. Shu ko'pchilik ko'rgan bo'lsanglar kerak. Ancha rekka chiqib qopti. Молодец, lekin rekka chiqish bo'yicha yaxshi videolar ishlayotdilar. Odam va yaxshi mana shunaqa bizani zo'r fitness trenerlarimiz bor, mutaxassislarimiz bordi. Nima qilib kelyapti endi bizda g'ayrli yo'q. Biz voy samamini olib chiqasan, samamini chiqasan degan narsa yo'q. Biz o'zimizning yo'limizda davom etamiz. Chunki qancha mutaxassis intim gimnastika haqida ma'lumot bersa, biz shuncha xursand bo'lardik-da. Shuncha ayol biladi. Ya'ni boshqa auditoriyalar ham biladi. Lekin men hozir shu narsani eshitdimki, что intim gimnastika trenerlar вообще nol sizlar degan gapni eshitib, men g'alati bo'lib qoldim. Intim gimnastika haqida ilmga mutlaq ega emas ekanlar degan fikrga keldim.